O'zim olganda qonunchilikda oila qurish bilan bog'liq qanday tartiblar bor, nimalar deyilgan? Dastlab shu haqida ma'lumot berib o'tsangiz, ya'ni bunda Oila kodeksidan tashqari bosh qomusimizda nimalar deyilgan? Chunki e'tibor beradigan bo'lsak, oila masalasi umuman olganda siyosat darajasiga ko'tarilgan, uni qadrlash, asrash, avaylash kerakligi haqida ham ko'p bora gapiriladi. Marhamat, shundan kelib chiqib. Assalomu alaykum. Haqiqatdan ham mana bugun xalqaro oila kuni munosabati bilan shu yig'ilishda shu tadbir tashkil etilibdi. Oila tinch bo'lsa, albatta yurtimiz tinch bo'ladi. Oila farovon bo'lsa, albatta yurtimiz farovon bo'ladi. Shu o'rinda bevosita 2023 yil 30 aprel kuni shu O'zbekiston Respublikasida umumxalq ovoz berish yo'li bilan O'zbekiston Respublikasining yangi tahrirdagi konstitutsiyasi qabul qilingan bo'lib, ushbu konstitutsiyani 14 bobi bevosita oila, bolalar va yoshlarga bag'ishlangan bo'ldi. Ilgarigi, masalan, 1992 yil 8 dekabrda qabul qilingan konstitutsiyada shu faqatgina oila bobi bilan nomlangan edi. Qarangki, bu yangi tahrirdagi konstitutsiyada oila, bolalar va yoshlar deb yangidan qaytadan nom berildi yangi. Bu bilan birga shu yangi qo'shimcha moddalar bilan to'ldirildi. Yangi tahrirdagi konstitutsiyamiz. Ushbu konstitutsiyamizning 76 moddasida demak, oila jamiyatning asosiy bo'g'ini ekanligi, jamiyat va davlat muhofazasida doim muhofazasida bo'lishligi, nikoh shu O'zbekiston xalqining an'anaviy oilaviy qadriyatlariga, nikohlanuvchi shaxslarning o'zaro roziligiga va teng huquqliligiga asoslanib qurilishi belgilab qo'yildi. Bundan tashqari, davlat oilaning to'laqonli rivojlanishi uchun ijtimoiy, iqtisodiy, huquqiy va boshqa shart-sharoitlarni yaratilishini ta'minlashi belgilab ketildi. Shuningdek, shuni aytib o'tishimiz lozimki, shu ota-onalar, ularni o'rnini bosuvchi shaxslar o'z farzandlarini voyaga yetkunga qadar voyaga yetkazishlari, ularga to'laqonli shu ta'lim berishlari, boqishlari, faqatgina katta qilib ularni boqish yedirishdan tashqari, hattoki sog'lom avlod qilib yetishtirishlar majburiyatlari ota-onalarga konstitutsiya miqyosida belgilab qo'yildi. Shuningdek, shu voyaga yetgan mamlaka layoqatli farzandlar ham o'z ota-onalariga g'amxo'rlik qilish, voyaga yetgan shu mamlaka layoqatli farzandlarga ham majburiyat belgilab ketilgan. Bundan tashqari aytib o'tishimiz lozimki, shu farzandlar ota-onalarining nasl nasabidan, ularni fuqaroligidan qat'iy nazar qonun oldida hammasi teng huquqqa egadirlar. Demak, aynan qonunchilikda mana shu narsalar hammasi aks etgan, qayd etilgan hamda o'ylaymizki, bizni kuzatib borayotganlarga yana bir karra bu eslatma bo'ldi. O'zim olganda so'nggi paytlarda oila qurish borasida qanday yangiliklar bo'ldi? Qonunchilikka qanaqa o'zgartirishlar kiritildi? Haligacha masalan nikoh yoshi necha ekanligini bilmaydiganlar ham bor. Qaysi yoshga to'lganda nikoh o'zi qayd etilishi kerak degan masala haligacha ham bahsli bo'lib qoladi. Chunki ijtimoiy tarmoqlarda istaymizmi yo'qmi ko'zimiz tushadi. Hattoki shunaqa holatlar ham bor. Maktab o'quvchilarini masalan nikohini qayd etgan yoki bo'lmasam unashtiruvi bo'lgan xabarlarga ham ko'zimiz tushdi. Umuman olganda mana shu holatlar qanchalik to'g'ri yoki noto'g'ri ekanligiga ham fikr bildirib o'tsangizlar, noto'g'riligi aniq yaxshi bo'lardi. 1998 yil 30 aprelda shu oila kodeksi qabul qilingan bo'lib, oila kodeksimizda shu erkaklar uchun nikoh yoshi 18 yosh etib, ayollarimiz uchun 17 yosh etib belgilangan edi. Shunga ko'ra, shu 2019 yil 28 avgust kuniga qadar bu yosh amalda bo'lgan.
va shu 2019-yil 28-dekabrda O'zbekiston Respublikasi Oila kodeksiga tegishli o'zgartirishlar kiritish yo'li orqali 2019-yil 1-sentyabr kunidan boshlab ayollar uchun ham erkaklar uchun ham nikoh yoshi 18 yosh etib belgilandi. Demak, Oila kodeksida belgilangandan keyin haqiqatda mana shuncha yil o'tgan bo'lsa-da, lekin biroq amaliyotda 17-ga kirgan qizlarimizni fotiha bo'lganligini, to'y kuni belgilanganligini shu kunga qadar ota-onalar bundan xabardor emasliklari ma'lum qilinib, albatta nikohlanuvchi shaxslarni borib, o'sha FHD organlarida ariza berish uchun jo'natishadi. Shunda kelganlarda albatta biz ularni qabul qilgan jarayonda pasportlarni ochib qaraganimizda qizimiz 17 yoshga to'lganligini, hali nikoh yoshi yetmaganligini ma'lum qilamiz va aytganimizda bizni to'y kunlarimiz belgilangan, hammasi hal bo'lgan, to'y marosimi o'tkaziladigan to'yxona belgilab qo'yilgan, gaplashib qo'yilgan, opa bir narsa qilaylik, yo'lini qilaylik, hamma narsa mumkin, boshqa nima qilsak bo'ladi degan ko'pdan ko'p o'sha murojaatlar kelib tushadi. Hattoki shunaqa holatlar bo'ladiki, o'sha quda tomonlar birgalikda kelgan holatlar ham bo'ladiki, bizaniki kelam tomon rozi, muammo yo'q biz tomondan, biz rozimiz, kelishganmiz, hamma narsa hal bo'lgan, bizga yordam bermasangiz bo'lmaydi degan holatlar ham achinarli holat albatta. Biroq ularga qonun darajasida tushuntiramiz, ya'ni nikoh yoshlari 18 yoshda belgilanganligi, nikoh yoshiga yetmagunga qadar ularda nikohni qayd etish mumkin emasligini, faqatgina istisno holatlar albatta bor, bu ham bo'lsa, agar kelin homilador bo'lsa, shundagina ayyo bunaqa holat yo'q deyishadi. Unaqada iloji yo'q deb tushuntirish beriladi, nikoh yoshiga yetsinlar va albatta keyin kelib murojaat etasizlar deb tushuntirish berilib xabardor qilinadi ular. Qanchalik tushunadi bu narsani xalqimiz? Masalan, amaliyotda bunaqa holatlar qanchalik ko'p? Aha, marhamat. Assalomu alaykum. Avvalambor, tadbir juda ham bir yaxshi yo'sinda tashkil ettirildi. Bu oila hozir mana hamkasbim ham aytib o'tdilar. Bu oila qomusimizda ham ko'rsatilgan jamiyatning asosiy bo'g'ini. Oila deganda barcha yaqin qarindoshlarimiz avvalambor yuzimizda tabassum yuguradi. Oila degan so'zni eshitganda hozir mana aytib o'tildi nikoh yoshi. Nikoh yoshi hozirgi kunda 18 yosh deb e'tirof etilgan va bizda yana bitta narsani ta'kidlab o'tish kerakki, er va xotinning huquqlari teng huquqli degan gender tengligi bizda hozir amalda yuritib kelinmoqda. Xo'p, buning natijasida biz endi mana hozir murojaat qiluvchi nikohlanuvchi shaxslar kelinlarimizga asosan 17 yoshda murojaat etishlari, buning kelgusidagi huquqiy oqibatlarini tushuntirishga harakat qilamiz. Balki shu onlayn ko'rsatuvdan keyin ham yoshlarimizda bir tushuncha paydo bo'lishi mumkin. Ya'ni 17 yoshda to'g'ri bizani o'zbekchilik mentalitetimizda hamma narsa oldindan rejalashtirilib, to'y kunlari belgilanib, fotiha to'ylar bu bizani milliy an'analarimiz, qadriyatlarimiz, albatta buni hurmat qilish kerak. Bu har bitta davlatda ham yo'q, bu O'zbekistonda juda ham bir milliy qadriyatlarimiz juda ham yuksak e'tirof etiladi. 17 yoshda mana kelishadi, biz avtomat tarzda nikohlanuvchi shaxslarga tushuntirish berib o'tamiz. Ya'ni yigitlarga ham, qizlarga ham 18 yosh deb e'tirof etilgan va ular voyaga yetgan hisoblanishadi bu yoshda. Lekin FHDO bo'limidan ular rad javobini olgandan keyingina ular kelishilgan holatda shar'iy nikoh asosida ham yashab kelishlari ehtimollari juda katta. Buning natijasida bizda nikohni muddatini qisqartirish bo'yicha amaliyotda juda jarayonlarimiz ko'payib ketmoqda. Sabab 17 yoshda nikoh tuzishadi, ya'ni keyingi yiliga albatta bu eng quvonchli oilada bir katta etsak bo'ladi, bu farzandning dunyoga kelishi. Farzandlari dunyoga keladi. Buning natijasida o'sha nikohlanuvchi shaxslarning o'rtasida tuzilgan shar'iy nikoh asosida farzandli bo'lganlaridan keyin otalik belgilash holatlari yokida shunaqa holatlar ham kelib chiqadi. Yolg'iz ona tartibida ham tug'ilganlikni qayd etish holatlari bor. Buni aytib o'tishim kerakki, hali bir-birlarini yaxshi bilmasdan turib yoki oilaga tayyor emasliklarini ota-onalari buni tushunmagan holda yaxshi niyatda to'y qilishadi. Lekin kelgusidagi javobgarlik, huquqiy oqibatlarini hamma ham tushunishi istamaydi bizada. Buni natijasida men nimani aytib o'tmoqchiman? Ya'ni bir yil o'tar o'tmas farzandli bo'lganlarida bu oila to'laqonli yashab ketishiga hech kim oldindan kafolat bermaydi.
Shunaqa holatlar bo'ladi, ayollar farzandlari bilan homilador holatda ko'chada qolib ketishlari. Ularni yolg'iz ona deb e'tirof etib, tug'ilganlik haqidagi guvohnoma qayd etishlari. Yolg'iz ona deganda bu ota haqidagi barcha ma'lumotlar onaning arizasiga asosan qayd etiladi va otaning u farzandga nisbatan hech qanday haq-huquqi yo'q degani. Va buning natijasida yana qanday huquqiy oqibat? Kelinlarimizga hali 17 yosh, oliy o'quv yurtlarini tugatmasdan turib, belgilangan bitta kasbni egasi bo'lmasdan turib turmush qurishlari va kelgusida farzandli bo'lib, albatta farzand dunyoga kelgandan keyin uni nafaqat ma'naviy, balki moddiy tomonlama ham bolani ta'minlash kerak albatta. Bu konstitutsiyamizda ham ko'rsatib o'tilgan. Lekin hali yosh kelinlarimiz, 17-18 ga kirmagan qizlarimiz turmush qurib, farzandli bo'lib, bu kelgusidagi hayotlarini o'ylamasdan qadam bosishmoqda. Buni ko'proq ota-onalariga yo'naltirib aytgan bo'lardik. Iltimos, hurmatli ota-onalarimiz, to'y bu juda chiroyli tarzda o'tadigan eng katta tadbir. Bu hayotdagi eng quvonchli daqiqalarga boy, esda qolarli damlar desa ham bo'ladi. Lekin to'y marosimlarini o'tkazishdan oldin fiqhiyo bo'limlariga murojaat qilib, huquqiy o'zlarini majburiyatlari, huquqiy tushunchalarini olgan holda ular voyaga yetib, 18 yoshini ham yosh deb o'ylayman, sabab biron bitta kasbni egasi bo'lmagan bo'ladi. Ya'ni erkak kishi ham bitta bir ma'lum kasbni egasi bo'lmay, ertaga oilani qo'rg'oni erkak kishi. Oilani qo'lda ushlab, uni ma'naviy, moddiy tomonlama ta'minlashga hali yoshlikroq qiladi. Maslahat bergan bo'lardik. To'g'ri, 17-18 yosh etib e'tirof etilgan bo'lsa ham, kelgusida ma'lum bitta kasbni egallab yoki bitta o'quv yurtlarini tamomlab, yetarli darajada o'zlariga ishonchlari paydo bo'lganda nikoh tuzishlarini maslahat berardik. Shuni ketidan ham bilib o'tishimiz mumkin. Ko'chada, ya'ni ayollar qolib ketishi, uysiz, joysiz, ya'ni moddiy tomonlama muhtoj holatlari kamaygan bo'lardi deb aytardim. Buni ketidan yana aytish mumkin. Bolalarni mana hozir yolg'iz ona subsidiya masalalari ham ko'tarilmoqda juda ko'p joylarda. Buning natijasida subsidiyaga arizachilarni soni ham juda ko'payib ketmoqda. Sabab ayollar bolalar bilan voyaga yetmagan farzandlari bilan uysiz, joysiz, aniq bir moddiy yetishmovchilik bilan yetib o'tishimiz mumkin. Ular juda bir chetlab qolib ketilmoqda. Aynan demoqchisizki, hozir fikrlaringizdan ham anglash mumkin. Birinchi navbatda o'sha oila qurayotganda yoshiga, oila qurish yoshiga 7 bo'ldi emas, aksincha har ikkala yosh, ya'ni yigit bo'ladimi, ayol kishi bo'ladimi, qizlarimiz bo'ladimi, birinchi navbatda kasbkorlik bo'lishi kerak. Hayotda, mustaqil hayotda o'z o'rniga ega bo'lib, undan keyingina turmush qursa maqsadga muvofiq bo'lardi. Demoqchisizda o'zi umuman amaliyotlarda mana sizlar baribir ko'proq aholi bilan ishlaysizlar, sizlarni yoningizga bevosita oila qurish istagida bo'lganlar ko'p kelishadi. Ularni orasida qanchalik aynan oila qurmoqchi bo'lganlar mana shu mustaqil hayotga qadam qo'yishga tayyor. Chunki bilamizki, fiqh diyorlarda yoshlarni oilaga qurish bilan bog'liq bo'lgan alohida maktablar ham bor. Ularga har xil tavsiyalar beriladi o'sha oila qurish bilan bog'liq bo'lgan. Bu masalada ishlar qanaqa amaliyotda? Albatta, to'g'ri aytasiz. Hozirgi kunda mana bugun oila kuni dedik, 15-may, yana qisqacha ma'lumot aytib ketish kerak. Bu oila kuni deb Birlashgan Millatlar Tashkilotining Assambleyasining 93-yildagi 15-may kunidagi rezolyutsiyasiga asosan oila kuni deb e'tirof etilgan. Bu oila kuni mana hozir aytganingizdek, nikohlanuvchi shaxslar, ya'ni arizachilar fiqhiyo bo'limiga murojaat etishganda, hozir shu yosh oilalarni, nikohlanuvchi shaxslarni yosh oila maktabi tashkil etilgan. Bu chora-tadbirlar bizda har oy davomida bo'lib o'tadi. Ya'ni xotin-qizlar qo'mitasiga kelishgan holatda ular bilan birgalikda ishlarini davom ettirib mana hozirgi kunni o'zida ham yosh oilalarni shu hayotga tayyorgarlik ko'rishlariga, tayyor ekanliklarini o'zlarida ishonch hosil qilishlari uchun ham bu yosh oila maktablari tashkil etilgan. U yerda nimalar asosan o'tiladi? Albatta, birinchi o'rinda fiqhiyo bo'limi tomonidan ularning haq-huquqlari, majburiyatlari tushuntirish berib o'tiladi va albatta ularning belgilangan tartibda nikohni qanday
qaysi tarzda qayd etishlari haqidagi ma'lumotlarni berib o'tamiz va psixolog ishtirokida ularning psixologik yondashuvi bo'yicha ham o'zlarini qiziqtirgan savollari, otinoylarimizni va shu oila institutidan ham bizga mutaxassislar birgalikda barchamizni ishlarini olib boramiz. Ularga qaysidir yo'sinda o'zlariga ishonch paydo bo'lishi va o'zlarini huquqlarini tushunishlari uchun bu chora-tadbirlar olib borilmoqda va oilaga bo'lgan e'tibor juda ham hozirgi kunda katta desak ham bo'ladi. Demak, har bittasi bilan suhbatlashib, gaplashib, fikrlarini bilib, qanchalik tayyor ekanligini, aynan hayotga tayyor ekanliklarini bilgandan keyingina sizlar rasmiy nikohni qurishga tavsiya berasizlar. Deylik, mana shu nima deydi, oila qurishga kelganlardan qaysidir biri tayyor emas yoki deylik, bo'ladi shunaqa holatlar norozi. Aynan oila qurishga ikkita tomondan biri. Bunday holatlarga ham kech duch kelganmisizlar? Qanday maslahat bergansizlar? Aynan oila qurish borasida. Albatta, mana bekorga ham kodeksimizda ko'rsatib o'tilmagan bir oylik muddat. Nikohlanuvchi shaxslar bizga ariza bilan murojaat etishganda albatta bir oylik muddat qo'yiladi. Bu bir oylik muddatda ham nikohlanuvchi shaxslar, bo'lajak kelin-kuyovlar o'zlarini xarakterlari, yurish-turish tarzlari, balki qiziqishlari, bu ham bitta muddat. Inson bir-birini ko'rib, ya'ni mana eng ulaga bitta naqani aytish mumkin, nikohlanuvchi shaxslar bizga ariza topshirgandan keyin ularga albatta belgilangan tartibda tibbiy ko'rikdan o'tish uchun yo'llanmalar beramiz. Tibbiy ko'rikdan o'tish uchun ular bizlarni yo'llanmamiz bilan markaziy poliklinikalarga murojaat etishadi va tibbiy ko'rikdan o'tishadi. Tibbiy ko'rikdan o'tish ham o'zi bitta sinov. Ular, ya'ni o'sha kun davomida birgalikda o'zlarini sog'liqlarini tekshirib, o'zlarini yurish-turishlari, jahli chiqqanda qanaqa holat, xursandchiligida qanaqa holat, balki birga kirib, suhbat qurganda bir-birini xarakterlarini ham tushunib olishlari mumkin. Bizning amaliyotimizda bunday holatlar ham bo'lib turadi. Bu holatlarni men bir oylik muddat bo'lganini ham yaxshi deb o'ylayman, sababi bir oy muddat ichida bo'ladi, kelishadi, tibbiy ko'rikdan ham o'tib bo'lishadi. Yo'q, iltimos, bizani arizani bekor qilib yuboringlar. Biz o'ylab ko'rdik, nikoh tuzishga, ha, to'g'ri kelmas ekanmiz yoki xarakterlarimiz to'g'ri kelmadi yoki hali men tayyor emas ekanman deb kelishadi. Bu ham bo'lsa, kelgusidagi ajrim yoqasiga kelib qoladigan oilalarni sonini kamayishdi. Ya'ni kelgusida ikkalovlari o'zlarini hayotlarini oldindan tugatib qo'ymasliklariga katta bir sabab bo'ladi deb o'ylaymiz. Amaliyotimizda albatta bo'lgan, bir-biriga to'g'ri kelmagan holatda arizalarini bekor qilib, ular arizalar mana bir oydan keyin nikoh rasmiylashtirilsa, lekin qo'shimcha yana 3 oy muddatda ularni arizasi qonuniy kuchda. O'z muddati o'tgandan keyin uni yo'q qilish yo'li bilan u arizalarini bekor qilinadi va albatta bu bir oylik muddat ham nikohlanuvchi shaxslarga juda bitta katta maktab desa ham bo'ladi va muddat desa ham bo'ladi. Lekin boyiga yetib o'tganimizdek, oldindan shariy nikoh asosida yashagan yoki o'rtalarda farzandlari bo'lgan yoki taraflarning bir og'irroq kasalligi bo'lganda yoki da kuyov yoki kelindan biri chet elda o'qishi yoki ishlashi, xizmat safar munosabatlari bilan muddatlarini qisqartirish ham mumkin. Bunday holatda albatta nikohlanuvchi shaxslar kelib bizga ariza topshirishadi. Ariza topshirilganda ularning baribir oila tarkibi tekshiriladi. Oila tarkibi tekshirilganda ularning umumiy farzandlari bo'lgan hisobida ular o'zlarini xohishlariga asosan tibbiy ko'riklardan ozod etilishadi. Baribir o'z kasalligini tekshirtirishlari va sertifikat olishlari shart. Bunday holatlarda nikohni bir oy kutmasdan turib o'zlari belgilangan tartibda alohida hollar deyiladi. Umumiy farzandlarini guvohnomalarini qo'ygan holda yoki da kelinning homiladorlik haqidagi ma'lumotnomasini taqdim etgan holda ular o'zlarini nikoh tuzish muddatini qisqartirish huquqiga egalar. Endi bunday holatda ular uje o'zlarini bilib olgan deb o'ylaymiz. Ular nikohga tuzishga o'zlarini tayyor deb bilsalar kerak.
tushunarli. Masalan, bugungi kunda mana ko'pchilik so'raydi, faqatgina FHDOni o'ziga borib ariza berishimiz kerakmi nikoh tuzish uchun deb. Elektron tarzda ham murojaat qilib, nikohlarni qayd etish amaliyoti bizda qanchalikni tashkil etyapti? Haqiqatan ham onlayn tarzda murojaat qiluvchilar soni ko'payyaptimi yoki bo'lmasam an'anaviy tarzda o'sha FHDOlarni o'ziga borib, uchrashib, keyingina ariza berish holatlari bo'lyaptimi? Shu O'zbekiston Respublikasi Oila kodeksiga muvofiq, demak, nikohlanuvchi shaxslar FHDO organlariga ariza berganlaridan keyin bir oy o'tgach qonuniy nikohlar qayd qilinishi mumkinligi belgilangan. Shu bilan bir qatorda aytib o'tishimiz joizki, hozirgi kunda shu yoshlarimizga barcha qulayliklar yaratilgan. Bu ham bo'lsa, qarangki, ilgari masalan Oila kodeksida nikohlanuvchi shaxslardan yoki unisini yoki bunisini doimiy ro'yxati bo'yicha ariza berish huquqi bordi. Agar kelin yashnobod bo'lib turib, kelin kuyovimiz Mirzo'lovbek bo'lsa, yoki Mirzo'lovbekka yoki yashnobodga berish mumkin, yoki bo'lmasa viloyatlardan. Hozir mana ha, ko'pchiligimiz bilamiz, talabalarimiz bor, yoki bo'lmasa doimiy ro'yxat Qashqadaryoda yoki boshqa viloyatlarda bo'lsa-da, lekin bevosita ish faoliyatidan Toshkent shahrida yuritayotgan bo'lishi mumkin. Lekin hozir shularni qulaylik yaratish maqsadida ekstradal tamoyil, ya'ni qaysi hududda doim yashashidan yoki vaqtincha yashashidan qat'iy nazar, ular xohlagan tumanlariga murojaat etishlar mumkinligi belgilandi. Ya'ni ekstradal tamoyil asosida o'zlariga qulay bo'lgan FHDO organiga ariza bilan ariza murojaat etishlari. Undan tashqari, masalan, shunaqa holat bo'ladiki, kuyovchi davlatda o'qishi mumkin yoki bo'lmasa boshqa hududda kelin, kuyov boshqa hududda bo'lishi mumkin, lekin ularni to'y marosimi Toshkent shahrida o'tkaziladi. Lekin ikkalasi bir vaqtda Toshkent shahriga kelish imkoniyati yo'q. Shu holatda ham albatta ular MyGov.uz, ya'ni yagona interaktiv portal orqali ariza bilan murojaat etishlari yo'lga qo'yilgan. Ya'ni kelinimiz bilan kuyovimiz o'sha MyGov.uz orqali murojaat etib, arizalarini demak yo'naltirishadi, ya'ni o'sha arizalari kelib tushadi. FHDO organlari kelib tushgandan keyin albatta ularni shu oila sostavlari, ya'ni oila tarkibi tekshiriladi, ya'ni oldin nikohda bo'lgan, bo'lmaganligi holatlari tekshirilib, ularning arizalari qabul qilinadi. Qabul qilingandan keyin qarangki, ularni tibbiy ko'rikdan o'tishlari uchun ham yo'llanma avtomat shaklda ularga shu elektron shaklda yuboriladi. Ular albatta o'sha yo'llanmani qabul qilganlaridan keyin o'zlari o'sha belgilangan tartibda tibbiy ko'rikdan o'tishlari ham mumkin. Bu ham o'ylaymizki, albatta yoshlarga yaratilgan imkoniyat, yoshlarga yaratilgan sharoit. Yana qarangki, shunchalik hali hozirgi kunda nima deydi, mana bu keng nima qilish sharoitlardan bittasi, agar boshqa tuman FHDO bo'limiga ariza topshirilgan bo'lsa-da, biroq nikohlanuvchi shaxslar boshqa tumandan o'tish istagi paydo bo'lganda, o'sha tuman FHDO bo'limiga murojaat etishganda, albatta shaxsini tasdiq hujjatlari bilan o'sha tuman FHDO bo'limi ariza berilgan FHDO bo'limi tomonidan arizani elektron shaklda shakllantirib, nikohlanuvchi shaxslarni qonuniy nikohlardan o'tkazib qo'yishlari ham mumkin. Masalan, ilgaridagi ancha byurokratiya deymiz ham, qog'ozbozlik deymiz ham, yo bo'lmasa shu fuqarolarni ovoragarchiligiga barham berilgan desa mubolag'a bo'lmaydi. Demak, faqatgina arizani ular elektron tarzda yubora oladi, lekin nikohni qayd etish jarayonida har ikkala tomon hozir bo'lishi kerak. Albatta, shu oila kodeksida ham belgilab qo'yilgan. Demak, onlayn tartibda ariza berishlari mumkin bo'lsa-da, biroq nikohni qayd etishda bevosita ishtirok etishlari shart, chunki tomonlarning o'zaro roziligi bilan nikoh qayd etiladi. Deylik, shunaqa holatlar ham bor, amaliyotda o'zimizga ham ko'p savol berishadi. Kelin yoki kuyov xorijda bo'lishi mumkin, xizmat safari yoki bo'lmasam ishlashi mumkin xorijda yoki o'qishi mumkin. Ikkalovidan bittasi deylik O'zbekistonda bo'lsa, kelin yoki kuyov xorijda bo'lsa, lekin ular onlayn ravishda arizani topshirdi, lekin rasmiy nikohdan o'tish muddati ham keldi. Bunday holatda qanaqa bo'ladi? Ikkala tomondan bittasi borib, masalan, rasmiy nikohini qayd etishi mumkinmi yoki bo'lmasam ikkalasi nima deydi, rasmiy nikohdan o'tish jarayonida bo'lishi shartmi, majburiymi? Qanaqa, masalan, amaliyotda hech shunaqa holatga duch kelganmisizlar? Oila kodeksiga muvofiq nikoh tuzish
shartlaridan biri bu o'sha tomonlarning o'zaro roziligi, nikoh yoshiga yetganligi va tomonlarning bevosita o'sha nikohni qayd etishda ishtirok etishi. Shunga ko'ra biz onlayn tartibda ariza qabul qilsak-da, o'sha hozirgi kunda yaratilgan sharoitlardan aytib o'tdik, o'sha kuyovimiz chet davlatda bo'lsa, o'sha O'zbekistonga kelib vaqt yo'qotmasligi sababli ko'pchilik albatta oldindan ariza berib qo'yadi. Ariza berib qo'ygandan keyin ular kelib baribir to'yga taraddud ko'rishadi. Tibbiy ko'rikdan shu yerda ko'pchiligi shu yashash joyi bo'yicha albatta tibbiy ko'rikdan o'tib, kelin bilan birgalikda ularni shaxsan o'zlarining ishtirokida nikohlari qayd etiladi. Lekin qonunchilikda hali u narsalarda tutilmagan va belgilanmagan onlayn tartibda nikohdan o'tkazish yoki bo'lmasa haligi kuyovimiz O'zbekiston Respublikasi hududidan tashqarida kelinimiz O'zbekistonda bo'lib turib, nikoh qayd qilish choralari hali belgilanmagan. Demak, har ikkalasi baribir FHDO bo'limida bo'lish kerak. Shunga men ma'lumot nomalarini so'rash masalasi bugungi kunda qanchalik nima dedi, mana shu masala yo'q bo'ldi. Masalan, avvallari bo'lardi, ikkala yosh nikohdan o'tish uchun boradigan bo'lsa, turar joydan ma'lumotnomani so'rash holatlari. Bugungi kunda bu narsaga qanchalik ehtiyoj sezilyapti? FHDO organlari tomonidan o'sha ariza qabul qilingan vaqtida biz albatta shu nikohlanuvchi shaxslarning yashash joylari bo'yicha demak, xabarnoma berardik, ya'ni shu sizning fuqaroingiz palonchi pistonchi, shu bugun fuqaro palonchi pistonchi bilan nikohga kirish haqidagi ariza bilan murojaat etdi. Bularning nikohlarini qayd etish sanasi shu palon kunga belgilandi. Shunga ko'ra bular bilan suhbat o'tkazilgan degan mazmunda xabarnoma berilardi. Hamda ushbu xabarnomani ikkinchi nusxasini mahallaga olib borib, ikkinchi nusxasiga albatta belgi qo'yib, FHDO organiga qaytib taqdim qilishlari lozim edi. Qarangki, bu ham bo'lsa, hozirgi kunda 2022 yildan qonunchilik o'zgartirish kiritilishi munosabati bilan bunga ham cheklov qo'yildi, ya'ni FHDO organlariga nikohlanuvchi shaxslar murojaat etganlarida albatta bu masalada xabarnoma yuborilmayapti va shu mahallalarni xabardor qilishlik bekor qilingan. Ya'ni shuni aytib o'tishimiz mumkinki, ilgari albatta nikoh yoshi 18 yoshda belgilangan, lekin shunaqa yoshlarimiz murojaat qilardiki, 25 yoshdan katta bo'lgan yoki 30 yoshdan katta bo'lgan nikohlanuvchi murojaatlar qilganda, biz albatta ularni nikohda turish turmaslik holatlari bo'yicha shu yashash joyi bo'yicha shahar yoki viloyat FHDO organlariga so'rovnoma berardi va nikohda turmaganligining to'g'risida ma'lumotnoma olib kelish so'ralardi. Hozirgi kunda shu yagona shu FHDO organlari tomonidan tizim yaratilganligi, hamma shu raqamlash ishlari tugatilganligi munosabati bilan albatta shu nikohlanuvchi shaxslarning ma'lumotlar tizim orqali tekshirilib, ularning oila tarkibi tekshirilyapti. Agar ular haqiqatdan nikohda bo'lmagan bo'lsa, keyingina ariza qabul qilinadi. Shunaqangi holat bo'ladiki, amaliyotda keladi birinchi nikoh deydi. Birinchi nikoh deydi, lekin tizimda ko'rganimizda ularni nikohi bekor bo'lganligi chiqib qoladi. Lekin biz aytamizki, kechirasiz, siz birinchi nikoh deyapsiz, lekin sizda ikkinchi nikoh ekan-ku, nikohingiz shu FHDO organida qayd qilingan ekan, bekor qilingan ekan desak, haligi ba'zida kuyovimiz yoki ba'zida kelinlarimiz xijolat bo'lishadi. Yo'q, biz unda просто adashgan edik, yo'q bo'lmasam bizda fiktivni nikoh bo'lgan edi degan fikrlarni ham bildirishadi. Lekin qonunchilikda fiktivni nikoh yoki bo'lsam soxta nikoh degan narsalar mavjud emas. Albatta, agar nikoh tuzilgan bo'lsa, lekin nikoh nima deydi, oila qurish maqsadi bo'lmagan bo'lsa, ular sud tomonidan nikoh bekor bo'lmaydi, balki nikoh haqiqiy emas deb topiladi. Bunda haqiqatdan nikoh haqiqiy emas deb topilgan belgi qo'yiladi va bu nikoh tizimda chiqmaydi. O'shanga ko'ra biz tushuntiramizki, yo'q, qonunchilikda soxta nikoh yo'q. Siz nikohingiz demak birinchi emas, ikkinchi nikoh deb ro'yxatga olinadi deb qayd etiladi. Bundan ham shunisiki, demak, birinchi tomon ikkinchi tomondan berkitgani ham ma'lum bo'ladi. Shu holatda holatlar hozirgi kunda ilgari mana bizda haqiqatdan tizim bo'lmaganda birinchi nikoh deb
pasporti bilan murojaat qilganda pasporti toza bo'lsa, biz ham tekshirish imkoniyati bo'lmagan va birinchi nikoh deb qayd qilganmiz. Qilganmiz paytida, masalan, hozirgi kunda tizim yaratilgandan keyin juda ko'p holatlar amaliyotda chiqib kelyaptiki, hattoki birinchi nikohi bekor bo'lmasdan turib, ikkinchi marotaba birinchi nikohda turaman deb yolg'on ko'rsatma berib, nikoh qayd qilingan holatlar. Lekin hozir manba MyGov o'zi orqali hamma o'zini oila sostavini ko'ra oladi. Shunda haliga telefon 08 ishonch telefoniga yoki bo'lmasa bevosita FHD organlariga telefon qilishadi. Ko'pincha ayollarimiz mani erimga, turmush o'rtog'imga, sizlar boshqasini ham bog'lab qo'yibsizlar. Lekin men bitta xotinlarman, yo birinchi nikohlarman deydi. Xo'p, opa, biz hozir tekshiramiz va buni o'rganib chiqamiz deb javob qaytaramiz va albatta tekshirganimizda haliga birinchi marotaba ham nikohda bo'lib, ikkinchi marotaba nikohdan o'tayotganda albatta yolg'on ko'rsatma berib o'tganligi ma'lum bo'lyapti va bu bo'yicha keyin albatta harakat qilamizki, oilani saqlab qolish yoki bo'lmasa hali er-xotin o'rtasida chumovchilik yoki nizo kelib chiqmasligi sababli eringizni telefon raqamini bering, balki chumovchilik bo'lgandir, biz aloqaga chiqamiz va shu bo'yicha aniqlik kiritamiz deb albatta keyin kuyov bilan yoki eri bilan aloqaga chiqib bu masalaga oydinlik kiritib, mash-mash holatlar bo'yapti, shuning uchun mamnunqa bo'lgan ekan, o'shancha o'zingiz oilada ozgina tushuntiring, boshqa qiling degan holatlarda endi oila saqlab qolishga hali yetadi-yu, yolg'on gapirsang ham savob deb ba'zi holatlarda shunaqa yolg'on gapirishga ham to'g'ri keladi. Oilani saqlab qolish uchun maqsadida. Tushunarli, mana hozir aytdingiz, o'sha nima deydi, bazadan chiqib kelish masalasi. Mana oxirgi paytda qanchalik raqamlashtirilishga to'liq o'tildi FHD sohasi ham. Ishlaringiz raqamlashtirilgandan keyin qanchalik osonlashdi? FHD'ning yagona elektron tizimi raqamlashtirish ishlari 100% yakunlangan desak ham bo'ladi. Bundan kelib chiqadiki, albatta bu fuqarolarga juda ham katta yengillik yaratadi. Yengillik yaratadi deganda nimasi? Oldinlari shu hozir hamkasbim aytganlaridek, nikohda turmaslik haqidagi ma'lumoti yoki haqiqatan nikohi bekor bo'lganmi, bo'lmaganmi, barcha ma'lumotlarga aniqlik kiritish maqsadida hozir oila tarkibini o'zimiz bevosita tekshirish huquqiga egamiz. Bizga murojaat qilgan fuqarolarni albatta har bitta nikohga murojaat qilishadi. Nikohga murojaat qilganda ularning oila tarkiblari tekshirib o'tiladi. Tekshirilganda ularning nikohda turmasliklari haqidagi ma'lumotlarini o'zimiz bevosita tekshirib, nikohga ariza qabul qilishimiz mumkin. Hozir bular juda ham bitta katta masalani ko'tardilar. Bizda eng hozir og'riqli nuqta desa ham bo'ladi. Oldinlari shu raqamlashtirish masalasi bo'lmaganligi, FHDO bo'lim xodimi o'z vakolatidan kelib chiqqan holda ushbu fuqaroni oila tarkibini tekshirish huquqi bo'lmaganligi yokida tuman, o'sha viloyat, shahar FHDOning hujjatlarini so'rab o'tirilgan. Oldinlari mana birinchi marta nikoh qayd qilgan, lekin qanchadir muddat yashamasdan turib ham, o'rtasida farzand bo'lmasdan turib ham faqatgina ajralib ketishgan xolos. U nikoh qonuniy rasmiylashtirilgan, lekin qonuniy tomonlama bekor qilinmagan. Oldinlari u fuqarolar kelishgan, u xoh kelin bo'ladimi, xoh kuyov bo'ladimi, bizda albatta belgilangan tartibdagi arizada ko'rsatiladi nikohlanuvchi shaxslarning nechinchi nikohi. Ular bevosita yolg'on ma'lumot deymizmi? Birinchi nikohim deb ko'rsatib o'tishgan bo'lishadi. Endi hozir hammada juda ham bu notarial masalalar juda ham ko'p ko'tariladi. Notariuslarda hozir ular ham bevosita FHDO bo'limidan o'zlari xohlagan ma'lumotlarni so'rab olishlari, ushbu fuqaroning ertaga kelgusida meros masalasi bo'ladimi, ishonchnoma masalalari bo'ladimi, oldi-sotdi shartnomalarimi, barcha holatlarini tekshirishganda ularda avtomat tarzda ikkita nikoh chiqib qolish holati juda ham ko'p. Xuddi aytganlaridek, yugurib FHDOga kelishadi. Qanaqasiga men ayol bilan umuman yashamaganman yoki bir oy yashab bo'ldim, ajrashib ketganman. Ularni nikohdan ajralganligi haqidagi hujjat ham bo'lmaydi, dalolatnoma yozuvi ham bo'lmaydi, sudning har xil qarori ham qo'llarida yo'q. Vaholanki, ikkinchi marotaba tuzgan nikohlarini dalolatnoma yozuvlari bizda endi FHDO bo'limida saqlanib kelinadi 75 yil mobaynida. Dalolatnoma yozuvlarini ko'targanimizda ular o'zlari imzolari bilan tasdiqlab nikohga kirgan vaqtlarida qonuniy birinchi nikohim deb aytib o'tishgan bo'lishadi.
Shunda aytamiz, lekin shu holatda mana ko'pincha nikohni haqiqiy emas deb topish holatlari, arizalar juda ham ko'payib ketgan sudlarda. Ya'ni bu yerdan aytib o'tishimiz mumkinki, qachon nikoh haqiqiy emas deb topiladi? Loqal bittasi nikohini bekor qilmagan holatda ikkinchi marotaba nikoh tuzgan bo'lsa, u nikoh haqiqiy emas deb topiladi. Bundan ko'rib o'tirishimiz mumkinki, yashashyapti. Faktik tarzda er-xotin birga ancha yildan beri yashab kelishyapti. Ularning o'rtalarida umumiy farzandlari ham bor. Lekin u nikohni haqiqiy emas deb topish kerak. Sabab u nikohni haqiqiy emas deb topganlaridan keyingina birinchi marotaba qayd etilgan nikohlari bo'yicha hamma ma'lumotlarda nikohdan ajralganlik haqidagi hal qiluv qarorlarini qabul qilinib, u hal qiluv qarori ijrolari ta'minlanib, nikohdan ajralganlik haqidagi dalilnoma yozuvlari fiqhiyo bo'limlarida qayd etilgandan keyingina birinchi nikoh qonuniy bekor qilingan hisoblanadi va ikkinchi yashab turgan o'zlarini turmush o'rtoqlari bilan qayta yana nikohga kirish holatlari juda ham ko'p uchramoqda. Bundan kelib chiqib, mana hozirgi savolingizga bizni raqamlashtirish masalasidagi ishlar juda ham oxirgacha olib borildi, tugatildi. Sal kamchiliklari bo'lishi mumkin, lekin bu fuqarolarga juda ham katta yengillik yaratildi hamda bir-birlarini nima deydi? Bir-birlarini yaxshiroq bilish imkoniyati ham yaxshiroq bo'lishi, bir-biridan sir tutgan ma'lumotlari oxiri yuzaga kelib chiqib qolibdi hammasi. Demak, oila o'zaro ishonch asosida qurilar ekan. Demak, oilani qurish bilan bog'liq bo'lgan ilk qadamlarni ham nima deydi? Kitobni biz aytamiz har safar hayotimizni toza sahifadan boshlaymiz deymiz. Aynan xuddi shunaqa bo'lishi kerak. Oila qurish masalasi ham o'zaro ishonchga qurilgan bo'lishi kerak. Qanaqadir sabablar bo'lsa, yoshlar bu narsalarni bir-biridan yashirmaslik kerak deysiz. Yashirsa, baribir ham bizni FHDO nima deydi, arxivimizdan yoki bo'lmasam o'sha nima tizimdan baribir chiqadi. Kim nimani yashirayotgan bo'lsa, baribir oshkor bo'lar ekan. Demak, kuzatib borayotganlar bundan xulosa qiladi degan umiddamiz. Yana bir masala bor. Masalan, oila qurishda bugungi kunda asta-sekinlik bilan urfga aylanyapti, ya'ni nikoh shartnomasini tuzish masalasi. To'g'ri, rivojlangan davlatlarda bu narsaga ancha avval o'tilgan. Bizda qanchalik bugungi kunda nikoh shartnomasini tuzish holatlari ko'payapti. O'zi nima uchun nikoh shartnomasi tuziladi? Ko'p hollarda bo'ladi, aynan nima deydi, oila qurayotganlar atrofidagi har xil odamlarni gap-so'ziga kiradi hamda nima deydi, turmushimizni birinchi qadamlarini yomon niyatdan boshlaymizmi degan gaplarni ham aytishadi. Mana shu savolga ham javob berib o'tsangizlar. Nikoh shartnomasi bu hozirgi kunda juda ham eng kerakli shartnoma deb o'ylaymiz. Ya'ni nikohlanuvchi shaxslarga ham mana har bir FHDO bo'limi xodimlari nikohga murojaat qilgan nikohlanuvchi shaxslarga taklif berib o'tamiz har doim. Sababi to'g'ri biz boy aytganimizdek, o'zbekchilikka to'g'ri kelmaydi deb aytishadi nikoh shartnomasini. Nima kelgusida men bilan ajrashish niyating bormi? Nima maqsadda men bilan oila quryapsan? Yigitlarga bu yomon ta'sir qilib qolishi mumkin, qizlarimizga ham yomon ta'sir qilib qolishi mumkin. Nikoh shartnomasi o'zi nima? Nikoh shartnomasi er va xotin bilan o'rtasida tuziladigan yozma kelishuv. U kelishuv nima? Ularning mulkiy huquqi va majburiyatlarini o'zida mujassam etuvchi yozma shakldagi kelishuv hisoblanadi. Nikoh shartnomasi nikohlanuvchi shaxslarga nima uchun kerak? Kelgusida bo'yi mana juda ham ko'p holatlar kelib chiqyapti. Er va xotinning o'zlarining mulklari shaxsiy mulk hisoblanadi. Lekin nikohga kirgandan keyin nikoh davomida orttirilgan mol-mulk bu umumiy mol-mulk hisoblanadi. Bunday shartnomalar kimga ham juda kerakli deyishimiz mumkin. Shaxsiy o'zini biznesi bilan shug'ullanuvchi yigit-qizlarimizga yokida kelgusidagi bir yirik kompaniyani xo'jayini deymizmi, oldi-sotdi shartnomalari bilan shug'ullanuvchi fuqarolar deymizmi, ularni nikoh shartnoma tuzishda nima
juda bir katta foydasi bor. Sabab ularda mana kelgusida nikoh davomida ularning orttirilgan mol-mulki shaxsan o'zlariga tegishli bo'lishi ko'rsatilishi mumkin. Yoki kelgusida barcha o'sha kompaniyadan kelib tushadigan barcha moddiy anaqa mulklar hammasi o'zaro o'rtada yoki er va xotinga tegishli deb aytilishi mumkin. Yoki de kelgusida ajralishda endi xunuqsiz bo'lsa ham barib aytib o'tish kerak, bu taqdir, bu hayotda bo'ladigan narsa. Ertaga kelgusida ularning nikohi bekor bo'lgan taqdirda albatta er va xotin o'sha umumiy mulkni o'rtada o'zaro to'liq bo'lishishi yoki ajralish vaqtida nikoh shartnomasida ko'rsatilgan, ya'ni ayolini uy va joy bilan, ayoli farzandlarini uy joy bilan ta'minlamaguncha nikohdan ajralish haqidagi da'vo arizalarini ochish mumkin emasligi barcha bandlar ko'rsatib o'tilishi mumkin. Nikoh shartnomasi bu notariusda tuziladi. U nikohdan oldin ham, nikoh tuzgan davrida ham shartnomani bemalol borib, ijrosini qayd etib, uni kelishuvi shartnomani tuzishlari mumkin. Lekin nikoh shartnomasi qachonki ularning nikohi fihdiyo bo'limlarida qonuniy qayd etilgandan keyin u qonuniy kuchga kiradi. Rahmat. Hozir kelib tushgan savollarni ayrimlariga o'tsak ham bo'ladi. Ko'pchilikni qiziqtirayotgan savol ekan, nikoh tuzishga monelik qiladigan holatlar ham bo'ladimi? Bunga nimalar kiradi deb so'rashyapti. Respublikasi oila kodeksida bevosita belgilab qo'yilgan, demak, quyidagi holatlar nikoh tuzishga monelik qiladigan holatlar deb. Birinchisi, o'sha yuqorida ham aytib o'tdik, loqal bitta nikohlanuvchi shaxslardan biri boshqa nikohda turgan bo'lsa, yangi ilgari masalan nikoh qonuniy nikohda bo'lib, nikohi bekor qilinmagan bo'lsa-da, ikkinchi nikohga kirmoqchi bo'lsa, albatta bu nikoh tuzishga monelik qiladigan holat. Ikkinchisi bu to'g'ri tutashgan nasl-nasab sajarasi bo'yicha yaqin qarindoshlar. Bular tug'ishgan, o'gay, aka-uka, opa-singillar, farzandlikka olinganlar va farzandlikka oluvchilar o'rtasidagi. Ya'ni o'sha yaqin qarindosh deganda aytish mumkinki, amakimning o'g'li yoki amakimning qizi ba'zi holatlarda bo'ladiki, bir xil familiyalarga kelib qolsa ham, yaqin qarindosh emasmisizlar deymiz. Yo'q, yaqin qarindosh emasmiz, familiyalarimiz bir xil deyishadi. O'sha holatda ham yaqin qarindosh bo'lgan, ya'ni aka-ukalarni, opa-singillarni albatta bolalar yaqin qarindosh bo'lganligi uchun bu ham nikoh tuzishga monelik qiladigan holat hisoblanadi. Shuningdek, ruhiyati buzilishi sababli sudning qarori bilan yoki kelinimiz yoki kuyovimiz muomalaga layoqatsiz topilgan bo'lsa, bu nikoh tuzishga moniy qilinadigan holatlar deb hisoblanadi. Bejizga emas, o'sha nikohlanuvchi shaxslar ariza berganlaridan keyin albatta o'sha Vazirlar Mahkamasining 365 sonli qarori bilan tasdiqlangan nikohlanuvchi shaxslarni tibbiy ko'rikdan o'tkazish to'g'risidagi nizomga asosan tibbiy ko'rikdan o'tadilar. Albatta, bu 5 yo'nalishi ichida biri bu ruhiy kasallik holati bo'yicha. Agar kelin yoki kuyov ruhiy holati bo'yicha o'sha ro'yxatda turadigan bo'lsa, nikohlanuvchi shaxslarni tibbiy ko'rikdan o'tkazish to'g'risidagi ma'lumotnomada bu o'z aksini topadi, ya'ni ruhiy holat bo'yicha shu ro'yxatda turadi deb. Albatta, biz bu holatni tekshirish uchun o'sha yashash joyidagi tibbiyot birlashmasiga xabarnoma jo'natamiz, ya'ni buni sud tomonidan muomalaga layoqatsiz topilgan yoki topilmaganlik holatini tekshirish uchun. Agar haqiqatdan o'sha tibbiyot birlashmasi tomonidan shu kelinni ruhiyati buzilishi sababli sudning qarori bilan muomalaga layoqatsiz deb topilgan bo'lsa, bu holatda kuyov tomonga yoki kelin tomonga ma'lum qilib, nikoh tuzishga moniy qiladigan holatlar mavjudligi sababli ularni arizasi ko'rmasdan qoldiriladi va rad etiladi. Demak, mana shunday holatlar bo'lsa, nikoh tuzilmaydi. Tuzilmaydi. Keyingi savollardan biri, necha yoshga to'lgan bolani ismi yoki familiyasini o'zgartirishga faqat uni roziligi bilan yo'l qo'yiladi deb so'rashibdi. Demak, dalolatnoma yozuvlariga o'zgartirish, tuzatish va qo'shimchalar kiritish, ya'ni bola tug'ilgandan keyin 16 yoshgacha ota-onaning arizasiga ko'ra bolaning ismi va familiyasi o'zgartirilishi mumkin. Bunda albatta ota-onani ishtiroki ta'minlanadi va 10 yoshdan bolani roziligi olinadi. Agar bola 10 yoshga to'lgan bo'lsa, albatta uni fikri inobatga olingan holda uni ismi
yoki familiyasi o'zgartirilishi mumkin. Rahmat. Yana bitta masala bor. Masalan, eshitib qolamiz, ota-onalik huquqidan mahrum etilibdi yoki ota-onalik huquqi cheklanibdi degan har xil gap-so'zlarni. Qanday holatlarda aynan ota-onalik huquqi cheklanishi mumkin? Bu savolga O'zbekiston Respublikasi Oila kodeksining 83 moddasida bu ham ko'rsatib o'tilgan. Ota-onalik huquqidan mahrum qilmasdan turib, ularning huquqlarini cheklash holati ko'rsatilgan. Ota-onaning huquqlari qaysi holatlarda cheklash mumkin? Ya'ni ota yoki ona farzandining kelgusidagi hayotiga xavf solayotgan holatlar bo'lgandagina yoki o'zlarini huquq va majburiyatlarini to'laqonli bajarmayotganliklari yoki o'sha ota-onadan biri bir kasallikka duchor bo'lganligini ham ko'rib o'tish mumkin. Ayrim bir holatlarda shunaqa bo'ladiki, ota-ona huquqlaridan mahrum qilinishi mumkin. Mahrum qildi degani bu bo'ldi, bolada hech qanday haq-huquqi yo'q deyilgan. Lekin ota-onalik huquqidan mahrum qilishdan ham tashqari, ya'ni bolaning oz miqdorda bo'lsam o'sha hayotiga xavf solayotgani yoki o'sha oilada nosog'lom muhit aniqlanganda ota yoki onadan biri qaysi bir holatda qaysi birlari farzandlarini moddiy tomonlama yoki ma'naviy tomonlama, ruhiy tomonlama farzandlariga bir katta bir jabr yetkazayotgan bo'lishsa, ularni albatta huquqlarini cheklash holatlari ko'riladi. Bu ham bo'lsa sud tartibida ko'rib chiqiladi. Ularni huquqlari cheklanadi. Albatta. Ha, albatta o'sha da'vo arizasi bilan murojaat qiladi. Ya'ni ota tomonidan bu holatlar kelib chiqayotgan bo'lsa, ona o'zini voyaga yetmagan bolasini manfaatlarini ko'zlagan holda yoki-da vasiylik va homiylik organi ham ota-onaning huquqini cheklashi bo'yicha ariza bilan murojaat chiqishlari mumkin. Rahmat. Yana eng ko'p beriladigan savollardan biri aliment undirish bilan bog'liq savollar ekan. Qanday holatlarda alimentga berish mumkin otani yoki onani? Shu bilan birgalikda aliment undirishda hisobga olinadigan daromadlarga nimalar kiradi? Aliment undirish. Aliment undirishda amaliyotda mana baribir fuqarolarga bu juda ham qiziq bo'lsa kerak. Ko'pchilik tushunadi, nikohi bekor bo'lib ajrashib ketgandan keyingina alimentga berishimiz mumkin deb o'ylashadi. Otani ham, onani ham alimentga berish mumkin. Ya'ni qonuniy nikohda turib, hali nikohlari bekor bo'lmasdan turib, ular ota yoki onani alimentga berish huquqiga egalar. Ya'ni ota o'zi bolani moddiy va ma'naviy tomonlama boqishdan, uni har bitta qiziqishlarini bir cheklov paydo bo'lgan bo'lsa, albatta ona tomonidan otani alimentga berish mumkin. Bu ham sud tartibida ko'rib chiqiladi. Ko'pchilik aytadi, nimaga endi nikohda yashab turib ham alimentga beryapti? Lekin u ona ham majbur bo'ladi. Shunday otalar ham bo'ladiki, endi hamma otani ham etib bo'lmaydi. Onalarda ham bu holat uchraydi. Farzandlarini shunda tashlab qo'yishadi. Ularni na moddiy, na ma'naviy qiziqishlari, hattoki o'qish, kiyinish, hech qaysi bir madaniyatiga ham qiziqmasdan turib bo'ldi. Bola dunyoga keldi, o'zi katta bo'lib qoladi degan fikr bilan yuraverishadi. Shunday holatlarda ularni qaysidir jihatda bir javobgarlik paydo bo'lishi uchun ham albatta bolani moddiy tomonlama ta'minlash uchun alimentga berish mumkin. Yoki-da nikohdan bekor bo'lgandan keyin ham alimentga berishlari mumkin yoki ota yoki ona. Albatta onalarni ham alimentga berish mumkin. Ko'pchilik noto'g'ri tushunib qoladi bu holatlarni ham. Ha, ko'zingiz tushgan bo'lsa, bunday holatlar amaliyotimizda uchrab turadi. Ya'ni otalar onalarini alimentga berishadi. Qanaqasiga endi erkak kishi ayolni ham alimentga berishi mumkinmi? Bunday holatlar bo'ladi. Chunki qarz albatta ikki qo'ldan chiqadi. Bola otani tarbiyasida qoldiriladigan holatlar ham bo'ladi yoki onani tarbiyasida qoldiriladigan holatlar bo'ladi. Ko'pincha holatlarda agarda bola otani tarbiyasida qoldirilgan bo'lsa, aliment masalasi bo'yicha ota bemalol onani alimentga berishi mumkin, ya'ni bolaga qaysidir miqdorda moddiy tomonlama yordam berish maqsadida. Bu ham kelib chiqadi ularning ish
ish joylaridagi o'zlarining oladigan oylik maoshlaridan kelib chiqqan holda, O'zbekiston hududidagi barcha ish faoliyatidan kelib chiqqan holatda yoki de O'zbekiston hududida tashqarisida ham bir xillarning o'zlarini bizneslari bo'ladi, yo'lga qo'yilgan bir tadbirkorligi bo'ladi. Shu holatda ham hammasi barchasi natura tarzida hisoblanib, ularga aliment daromadlarini hisoblagan holda bolaga nisbatan aliment belgilab chiqiladi va u belgilangan tartibda sudning hal qiluv qaroriga asosan aliment undiriladi. Bolani moddiy tomonlama uning ta'minlanishiga qaratilgan aliment undirilib boriladi. Masalan, alimentni ota yoki ona emas, balki uni yaqinlari ham to'lashi mumkinmi? Bo'ladi shunaqa holatlar, nima deydi, ishlamayapti degan sabab bilan yoki ma'lumotnoma keltirishadi. Shunaqa holatlar bo'lgan, hatto eshitganmiz ham, bolani ota-onasidan undirish holatlari. Bu qanchalik amaliyotda uchraydi? Amaliyotda endi shaxsan men o'zim duch kelganman demayman, lekin bir qonunchilik bo'yicha ko'rib o'tadigan bo'lsak, bu albatta mana agarda ota yoki ona aliment to'lashdan bosh tortsa, albatta ularga hammamiz bilamiz jazolar belgilangan. Ya'ni boshida ma'muriy jazo, kelgusida qamoq jazosi ham qo'llanilishi mumkin. To'lashdan bo'yin tovlashsa, bo'ldi, pulini to'lamayman, aliment to'lamayman deb. Lekin shunaqa holatlar ham bo'ladi. Yaxshi sharoitda yashaydigan ota-ona ham o'zlaridan ma'lumotnoma olib kelishadi. Hozirgi paytda juda ham oilaviy ahvollari sharoitligi yaxshi emasligi haqida. Buni albatta tegishli idoralar ko'rib chiqib, bu hujjatlarni agarda haqiqatdan ota yoki ona yoki o'sha aliment to'lovchining ish mablag'laridan kelib chiqqan holatda, oilaviy sharoitidan kelib chiqqan holatda va uning nechta farzandligi borligiga qarab turib, aliment miqdorini kamaytirish yoki uni ozod qilish holatlari ham ko'rib o'tiladi. Kelgusi holat shunaqa holatlar bo'ladi. Ota yoki ona aliment to'lamaganda baribir har bitta ota-ona o'zini farzandini o'ylaydi. Eng ayniqsa oldingi insonlar desak ham bo'ladi, hozirgi yoshlar emas. Buvi doda alimentlarni ota-onasini o'rniga to'lab qo'yish holatlari ham juda ko'p uchraydi. Bu ham bo'lsa, shu bolasini ayab turgan holda. Yo'q edi, ko'pchilik qo'rqadi, ertaga baribir mayli aqli kirib qoladi o'sha aliment to'lovchini ota yoki onani. Kelgusida aliment to'lashdan bosh tortib, barcha unga jazolar qo'llanilgandan keyin, hattoki boya aytib o'tganimizdek, u yerda cheklash haqida gapirdik, ota-onalik huquqidan mahrum qilish holatlarini ham aliment to'lamaganlik uchun, bo'yin tovlaganlik uchun yetarli muddatlar, yetarli asoslar bo'lganda, o'sha aliment to'lovchini ota-onalik huquqidan mahrum qilish holatlari ham ko'rib o'tiladi. Bu qanchalik to'g'ri deb aytishim mumkin, aliment to'lovchining o'rniga ota-onasi yoki yaqinlari kimdir uning o'rniga to'lov to'lashi bu mana
davlatlarda tan olinadi. Chunki bolani familiyasi, ismi, ota ismi, tug'ilgan sanasi, qaysi fihdiyo bo'limida qayd qilinganligi, uning ota-onasi kimligi, ota-onasining millati, ota-onasining ashyo jishiy raqamlari, bolaning jishiy raqamlari o'z aksini topgan bo'ladi. Alohida holatlar bor, albatta. Qonuniy nikohsiz tug'ilgan, ya'ni ona qonuniy nikohda bo'lmagan holatlar bo'ladi yoki bo'lmasam chet el fuqarolari tomonidan bola tug'ilgan bo'ladi. Ularning nikohi o'sha O'zbekiston Respublikasi hududidan tashqarida bo'lishi mumkin. O'sha holatlarda albatta o'sha ota-onalar fihdiyo organiga murojaat etishadi. Ya'ni qonuniy nikohda turmagan bo'lsa yo otalikni belgilash, ya'ni ota tomonidan qonuniy nikohdan o'tib ulgurmagan bo'lib, lekin bolaga o'zini otaligini belgilab, o'zini familiyasini berish istagi holatlar paydo bo'lganda, albatta shaxsni tasdiqlovchi hujjati va tug'ruq muassasasi tomonidan berilgan ID raqamiga murojaat etilganda, biz ularga tug'ilganlik holatini qayd etib, otalik belgilash yo'li bilan yoki bo'lmasam o'sha yolg'iz ona arizasiga asosan tug'ilish holatlarini qayd etib bermoqdamiz. Alohida holatlar bo'ladi, topib olingan bola bo'ladi yoki bo'lmasam tashlandiq bolalar bo'ladi. Ona tug'gan zahoti o'sha bolasini tashlab ketilgan holatlar bo'ladi yoki bo'lmasam o'sha tug'ruq muassasasidan tashqari joylarda tug'ilish holati bo'ladi va bolani tashlab ketgan holatlar. Bu holatlarda ham albatta tegishli hujjatlarga asosan fihdiyo organlar tomonidan tug'ilish qayd etiladi. Lekin umumiy holatlarda albatta aytadigan bo'lsak, qonunchilikka asosan bola tug'ilgandan keyin bir oy ichida bolaga tug'ilish qayd etilishi zarur. Demak, bir oy ichida ular murojaat qilishi kerak hamda nima deydi, ularni tug'ilgandan keyin shaxs rasmiylashtirishlari albatta kerak. Rahmat. Farzandlikka olish masalasida ham so'rashibdi, savol kelibdi. Qanday holatlarda farzandlikka olishga yo'l qo'yiladi? Farzandlikka olishda bolaning roziligi ham talab etiladimi? Deb so'rashibdi. O'zbekiston Respublikasi Oila kodeksi 151 moddasiga asosan har bir, demak, voyaga yetgan shaxs, erkak va ayol voyaga yetmagan bolani farzandlikka olish huquqiga ega. Demak, bu ham bo'lsa bola manfaatlaridan kelib chiqib, bola voyaga yetgunga qadar farzandlikka olinishi mumkin. Demak, bolani roziligi masalasiga keladigan bo'lsak, albatta 10 yoshdan oshgan bolani roziligi olinadi farzandlikka olinayotganda. Lekin alohida holatlarga ham borki qonunchiligimiz nazarda tutilgan. Agar bola o'sha ota-ona bilan yoshligidan katta bo'layotgan bo'lsa, o'sha ota-onasi yoshligidanoq o'sha ota-onasi deb bilsa, o'sha muhitni o'z oilasi deb tan olsa, aka-ukalar bo'lishi mumkin oilada, o'sha buva-buvalar bo'lishi mumkin, amakilar, xolalar, o'shalarni hammasini, barchasini qarindosh deb biladigan bo'lsa, bolaning manfaatidan kelib chiqib, bolani haligi nima bo'lmasligi sababli nima deydi? Xalq huquqlar poymol bo'lmasligi va bolaga tegmasligi sababli albatta ko'ngli og'rimaslik bu holatni bilmaganligi sababli bu holatda albatta bolani roziligini olmasdan ham farzandlikka olinishi mumkin. Deylik, bola agar nima deydi, aqli hushi joyida bo'lib, aqlini tanigan bo'ladigan bo'lsa, unda rozilik olishi kerak bo'ladi. Albatta 10 yoshdan oshgan bo'lsa, uni roziligi talab etiladi. Rahmat sizlarga taqdim etgan ma'lumotlar uchun. O'ylaymizki, bizni kuzatib borganlarda ham oila qurish tartibi bilan bog'liq, o'zi umuman olganda oila qurgandan keyingi jarayonlar bilan bog'liq masalalarda qonunchilikda nimalar aks etgani bo'yicha to'liq tasavvur, tushuncha paydo bo'ldi deb o'ylaymiz. Sizlarga ham vaqtlaringizni ayamasdan bizni onlayn muloqot loyihamizda ishtirok etganliklaringiz uchun minnatdorchilik bildiramiz. Bizni esa kuzatayotganlarga bugungi sana muborak bo'lsin deymiz. Mana shu oilalarni mustahkamligi har ikkala oila qurgan har ikkala shaxsga bog'liq ekanligini yana bir karra eslatamiz hamda keyingi muloqotda ko'rishguncha xayr deb qolamiz. Rahmat.